assalomu alaykum hurmatli obunachilar bugun oy oxiri bo'lishiga qaramasdan bugungi trading bo'lgan chegirmadagi smartfonlar va bugungi zo'r kelgan Flagma a plus salafan te telefonlar sizlarga taqdim etsa davom etamiz va albatta eslatib o'taman bizdagi smartfonlar har doim shunaqangi a plyus kategoriya deyiladi mana qaranglar salafanlar ko'rinyapti mana ko'ryapsizlarmi telefonda bitta nuqta bo'lmaydi S21 da hozirgi vaqtda qora rangini topish amrimahol bo'lib turgan bir vaqtda hous mobileda keng assortimenti mavjud qaranglar hammasi a plus kategoriyada mana hammasi havasga ishlagan xuddiki yangi telefon olgandek bo'lasizlar inshaalloh o'z vaqtida sakkiz yuz to'qqiz yuz dollarlik telefonlarni hozir juda arzon narxga mana bunaqangi salafan holatdagilarni olishlaringiz mumkin bo'ladi bular flagman telefon bo'lib orqasi vaylet lavanda rangdagi ikki yuz yetmish besh dollardan qilib beramiz hamma rangini bor buni yigirma bir plyus modellari ham bizda bor ekrandagi zavodskiy laminatsiyalar olinmagan yonidagi plyonkalar ham olinmagan deyarli yangi smartfonlarni sizlarga ikki yuz to'qson to'qqiz dollardan e barcha rasvetкаlarni taqdim etaman legendarniy smartfon samsung s o'n besh g smartfonlari mana buni yani ham ko'rishlaring mumkin mana yuqori qismidagi salafanlarga e'tibor beringlar deyarli ishlamagan yangi smartfonlar a plyus kategoriya deyiladi ekranlari katta va yorqin sakkizga ikki yuz ellik oltilik to'rt yarim ming amperlik batareya bilan bir ku kun davomida bemalol ishlay oladi bu smartfonlar ikki yuz o'n dollardan taqdim etaman sizlarga inshaalloh baraka topasizlar olib qo'limda samsung s yigirma ikki ultra salafanlari olinmagan hurmatli obunachilar qaranglar deyarli yangi smartfonlar qora ranglari ham bor yangidak holatda saqlangan smartfonlar yuqori qismidagi salafanlari ham turibdi mana man, hammasini ko'rsatishim mumkin yangi holatda hurmatli obunachilar olganga yarasha shunaqangi yangisini olsalaring uzoq yillar baraka topib ishlatasizlar albatta bu smartfonlarni eng arzon narxlarda besh yuz oltmish dollardan a plyus kategoriyalarini bitta ikkita chaqasi borlarni man sizlarga besh yuz yigirmadan ham qilib beraman a holatda a minus holatdagilarini sizlarga a plyus yangi salafan holatdagilarini taklif etaman bizni afzallik jihatimiz ham har doim sizlar a plyus tovarlari topishlaringiz bo'ladi bizdan inshaalloh bizda keng assortimentlari mavjud qo'limda samsung note yigirma modelimiz ko'rib turganlaringdek bu ham deyarli ishlamagan o'sha vaqtda saqlab qo'yilgan telefon ekranda dominatsiyalari ham olinmagan smartfonni даже bu smartfonimizni sizlarga ikki yuz qirq sakkiz dollardan qilib beraman ho'p keyingi modellarimiz esa a sakson ikkilari keng assortiment kirib kelgan man sizlarga bir dona ko'rsatyapman mana qorasini orqasida bitta ham tochka yo'q saqlangani keldi shunaqangi ideal oq qora va vaylet ranglarini bir yuz sakson to'qqiz dollardan taklif etaman bular snaprgan 855, 6 ga 128 oltiga bo'ladi ekranlari 120 yuz juda ham yorqin tezkor amaliyot displey bilan jihozlangan va samsung Note 9 larimiz sizlarga muntazir bu smartfonni barcha расsvetkalari siza uchun bor xudo xohlasa bir dollardan qilib beraman inshaalloh. va легендарный smartfon S21 Ultra ul salafanli holatda bo'ladi shunaqangi apap plyus kategoriyada qora va silver titanium ranglari bor hozir ham dastavka qilib turibmiz eski abir ultralarni hozir ko'p magazinda eski ma bir ultra, ultra yo'q eslatib o'taman bizda esa har doim наличиada bol bo'ladi a plyus holatda to'rt yuz dollardan qilib beraman narxini samsung s esigimalarimizni bizda barcha ranglari bor hozir man qorasini ko'rsatib beryapman sizlarga -ki kirib keldi yangi holatda hozirgi vaqtda eskimani ham qora idealini so reklama qilinayotgan magazinlarga telefon qilsaar ham yo'q bizda har doim bor va narxi ikki yuz o'ttiz dollardan a plyus kategoriyada иmeykalari официальный o'tgan garantiyalar bilan qilib beramiz va bitta noton plus ko'rsataman sizlarga haqiqatda borku telefon yangi ekan qaranglar salafan holatda ekan rangiga e'tibor beringlar rangi номер один rangda ishlangan to'q blu rangda va buni buni o'n ikki ikki yuz ellik olti xotirasi ultra тонки dizayn qirrali uslubda ishlanganligi pen perosi va juda ko'plab imkoniyatlari bilan bu smartfon narxiga yarasha nihoyat darajada arzon hisoblanadi a plyus holatda noton plus sizlarga ikki yuz yetmish besh dollarga qilib beraman va kompaktni elegantni dizaynga ega bo'lgan samsung s o'n e smartfoni juda judayam qo'lga zo'r o'rnashadi flagman seriya bo'lishiga qaramasdan bir yuz qirq to'qqiz dollarga olasizlar mana olinglar haqiqatdan zo'r telefon запись ов programmalari batareykalari ekranlari xullas мощный smartfon tavsiya etaman va a to'qsonni mana ko'rib qo'yasizlar salafanlari olinmagan yangi a to'qsonlar mana bir yuz oltmish besh dollardan bu gemerlar smartfoni nechta desalarngiz bu a to'qsonlar ideal holatda ho'p endi esa sizlarni chegirmadagi smartfonlar bilan tanishtirishni boshlayman avvaliga ikki ming o'n to'qqizinchi ikki ming yigirma uchinchi yilda eng trenddagi smartfonlar honar x to'qqiz a modelimiz bu smartfon ishlamagan bu shundan biz kelgan karobkasi kelgan narxi esa chegirma narda qilib beraman inshoalloh ikki yuz o'n sakkiz dollarga mana ishlamagan zaryadный cчhexollari hammayog'i bor pросто кarobkаsi kelgan garantiya tavlov yozib beramiz buni narxi uch yuz dollar turadi lein ikki yuz o'n sakkiz dollarga рабочийini olardilarngiz mana ishlamaganini sizlarga taqdim etaman zumrad yashil rangda ishlangan judayam zo'r smartfon olinglar baraka topasizlar inshoolloh mana Honor x to'qqiz a keyingi modelimiz esa layht modellar ichidabilan tanlangan sakkiz ikki yuz ellik oltilik xiomi o'n uch ligtni sizlarga chegirma narxda ikki yuz ellik to'qqiz dollarga taklif etaman ikki yuz sakson dollar turadi narxi o'zi bilasizlar mana haqiqatdan juda jozibali smartfon not 11 bir proimiz kirib keldi not 11 pro ham bitta kelganda sразу sotilib ketadi ikkita sim kartali ideal holatda 8 ga 128 tali, 160 dollarga hurmatli obunachilar juda arzon narxda нормальный состоaяniyada iphone xmiz kirib keldi iphone x so'rayotganlarga mana ayni muddao bo'ladi 175 dollarga iphone yetti narxida hop iphone o'n birimiz ham kirib keldi qora rangda holatiga -e ko'ryapman mana yaxshi holatda -e. narxi arzon oltmish to'rt yetmish sakkiz foiz batareykali rossiya -e standart ikki yuz oltmish to'qqiz dollarga iphone sakkiz plusimiz kirib keldi oq ok, rangda holatlari -e a'lo yaxshi holatda oltmish to'rt to'qson sakkiz foiz batareykali bir yuz sakson besh dollarga iphone 11 pro gold rangini so'rayotganlar uchun mana 64-73 yetmish uch foizlisi ikki dollarga holati chotki holatda ekan lekin olsa xon holatda Xo'p, iphone yetti plusni vaqti chotki holatda karobka hujjatlari bilan mana нормальный состояниеs keldi Xo'p, 128-79 yigirma sakkiz foiz batareykalisini siz azizlar uchun 120 dollarga qilib beraman iphone 14 Pro roni 128 98 yigirma sakkiz to'qson foiz batarikalisini yetti yuz dollarga Space Black rangini qilib beraman holati yangiday holatda iphone 14 pro bilasizlar haqiqatda zo'r smartfon puliga pugaсоий smartfon samsung a 54 to'rtni qora rangi 8 ga 128 yigirma sakkiztalik deyarli ishlamagan endi smartfonimiz hech qancha ishlamagan ekan 245 dollarga qilib beraman yangisini 310 ga olgandan ko'ra yangidek salafan holatdasini ikki yuz qirq beshga olsalaring foyda qilasizlar utstorimiz bor bu ham yangi de holatda 128 xotirali narxini 219 dollarga qilib beraman salafan holatda karobka hujjatlari bilan autstord bitta noyob rangligini ko'rsataman lekin yangisini so'rasalar yangisi bo'lmaydi bular bir kelib qoladi. bular manimcha rossiyadan kelgan mimcha 8256 bo'ladi keyin hop narxiga keladigan bo'lsa, chegirma arxda ekan 229 dollarga 10 dollar разasiga noyob rangda noyob xotiraga 8256 lisini taklif etaman keyin esa planshet so'rayotganlarga samsung tab a 6 modelimiz endi mana planshetni ko'rishimiz mumkin xudo xohlasa ekranlari katta endi buni holati yaxshi holatda juda tiniq holatda bas, lekin narxi 90 dollar qilib beramiz 89 dollar qilib beraman hurmatli obunachilar keyingi narxlarimiz esa iphone 14, 15 Pro lar mana. an dona 15 besh pro chegirma narxda qilib beraman bular 256 lik va 128 yuz bo'ladi endi 15 Pro lar telefon biz kanalimizga ham qo'yib qo'yganman zo'r narxlarda qilib beramiz redmi note o'n ikki prolarimiz bor bular ham chegirmada çı chiqadi sizlar uchun haligi e, e, ottiz ikki beshyi ko'rsatib beray sizlarga ikkita sim kartali ideal holatda oltmish to'rt xotirali mana ko'rishlari mumkin bir yuz yigirma besh dollarga yangidek holatda ekan albatta house mobileda kun davomida shunaqangi chegirmalarni va s yangiliklarni bilish uchun telegram instagram kanallarimizga obuna bo'lib qo'yinglar inshaalloh kun davomida shunaqangi yangidan yangi tovarlarni sizlarga taqdim etib boramiz xudo xohlasapa qilibying <laughs>